Assalomu alaykum. Kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Stol-stullarimizni va final komodlarimizni sizlarga qisqacha obzorini qilib o'tamiz. Bularimiz 100% yong'oqdan bambuk materiali. Stullarimizga qora patinol bilan ishlov berganmiz, shampan sveti sepib. Matolarga keladigan bo'lsak, koreyskiy, sidinasi turetovskiy bo'lgan. Ham gabariti ham katta, chiroyli. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha arqalariga pardali qilib tayyorlab berdik. Arqalarimiz koreyskiy, bunimiz turetovskiy va machalkalarimiz orqasiga 5 lik machalka qo'yilgan, sidinasiga 12 sm lik chiroyli qilib tayyorlab berganmiz. Inshaalloh cho'tki xizmat qiladigan qilib arqalari bilan oldi oyoqlari 3D sidan zo'ridan bo'ladi. Stullarimizni stolimiz 520 ga 120 sm bo'ldi. Yangi akvariumdan qo'ydik. Ichlariga qora patinol bilan ishlov berganmiz. Bunga ham oyoqlarini va yonbozlarini fonne chiroyli qilib simala gullari bilan tayyorlab qora patinollar bilan ishlov berganmiz. Bunimiz 18 talik. Ikkitasiga ruchkali qilib berganmiz. Ruchkani ham shu original yaxshisidan qo'yganmiz, chiroylisidan. Oddiy ruchka emas. Hamma tomoniga qiyshiq bunaqasi bor, gradusi bor. O'tirganda ham maza qilib, xudo xolasa bemalol katta akalarim o'tiraveradi, qiynalmaydi. Hop, va yana ikkitasiga alohida qilib, bunaqa qilib chiroyli qilib tayyorlab berdik. Bularimiz bu tomondan alohida bo'lib turib, ikki kishi gaplashmoqchi bo'lsa ham chiqib bemalol gaplashib o'zlarini tayyor qiladigan qilib zakaz qilishdi. Va komodlarimizga kelsak, ularimizni polkalari birli oynadan chiroyli qilib turli tomonni ham chaqlab va mexanizmlarni shu yaxshisidan qo'yib berganmiz. Endi mramordan tayyorlantiramiz. Joyimiz kattaligini hisobiga bu zakaz bo'lgani uchun joylarni katta qilib tayyorlab berdik. Sizni ham joyingizga kattami, kichkinami zakaz bersangiz, shunga tayyorlab beraveramiz. Bo'ylarni ham balandlikdan qilib, chiroyli qilib tayyorlaganmiz. Mexanizmlarni ham yaxshisidan qo'yilgan. Shunaqa mebellar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Murojaat uchun 94 392 1155 ustani o'zidan hamda haligi nima dedi, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi mutlaqo tekin bo'lishimizni, bunimizni 12 taligini 17,5 million so'm tayyorlab beryapmiz. Ruchkasidan tashqari, ruchkasi qo'yiladigan bo'lsa, ruchkasi alohida bo'ladi. Shuning uchun aytib o'tyapman. Bo'ldi, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yaxshi kunlarda hammamizga shunaqa uylar nasib qilsin. Bittadan video yoqqan bo'lsa, laykni bosib, mehnatimizni qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Obuna bo'lmagan bo'lsalaring, obuna bo'lib qo'yinglar. Yanada ham qiziq, chiroyli stol-stullarimizni xudo xolasa sizlarga havola etamiz.